Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Mana sizlarga bir qator ma'lumot berib o'tay. Ruida kompaniyasini traktorlari va omochlari, frezerlari, yer tekizlovchi narsalar kerak bo'lsa, makkalar ekadigan сеялка lar kerak bo'lsa, frezerlar, aloqaga chiqa olasizlar. Bizda mana ko'rib turganinglardek hamma narsalarni ma'lumotini berib o'tmoqchiman. Aziz do'stlar, hozir traktorlarga to'xtalmaymiz. Hozir главный traktorlarni emas, omochlarni, сеялка larni bir qator tanishtiraman sizlarni. Traktorlarni boshqa, mana bu kitobda traktorlar haqida ma'lumot bor. Hop, rullari kerak bo'lsa, kimga shu narsalar kerak bo'lsa, mana aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Hop, mana bunaqa 50 ot kuchi traktorchalarimiz bor. Uzumlarni taglariga frezerlar bor, yer tekizlagani. Yerni просто chopib beradida, сразу agar yeyversangiz bo'laveradi. Frezerlarimiz mana shu yerda turgani bor. 1,75 santimetrligi, narxlari 1800 dollar. Agar мотоблок lar kerak bo'lsa, солярка ligi bor. Mana bu benzinligi ham, солярка ligi ham o'ta kuchlik deyishyapti. 15 yildan beri buni olgan ekan, 15 yildan beri zo'r ishlayapti deb maqtashyapti. 8 ot kuchi bunimiz, 5 ot kuchi. Buni 13 ot kuchi, mana uni 8 ot kuchi ham bor. Hop, endi bu komplekt sotiladi, bu bilan bu komplekt sotiladi. Mana bularini endi bilmadim, uni so'rab beraman. Bir nomerlar qo'yib qo'yaman, aloqaga chiqa. Yana bizda omochlarimiz bor. Omochga astoydil to'xtalamiz, chunki ma'lumot o'rnida 220, 200 ot kuchi, 240 ot kuchi, 250 ot kuchi, shunaqa katta omochlarimiz. Mana 427 degani to'rt korpusli, 27 santimetr oladi degani. Bu 90, 100, 110 ot kuchilarga, 90dan 120 ot kuchigacha deyapti. 750 kilo deyapti. Mana bu переплужник lari bilan birga. Переплужник siz olaman desanglar, unda arzonroq bo'ladi narxi ham, keyin kilosi ham 750 emas, 650 kilo bo'lishi mumkin. 140 santimetr, 150 santimetr yozib qo'yibdi bu yerda. Bu yerda adashibdi, 1,20 oladi bu, 1,20 oladi bu, kattaroq yozib qo'yibdi bu yerda. Endi akalar, 435 bo'ladigan bo'lsa, bu to'rt korpusli, 35 santimetr oladi yerni anaqasiga, eniga 35 santimetr oladi. 120, 140 ot kuchi ekan. 120, 140 ot kuchiga ega traktorlar uchun kilosi 1100 kilo. 1 metru 40 santimetrdan 1 metru 50 santimetrgacha olarkan. 440, to'rt korpusli, 40 santimetr oladi. 1,6 bo'lsa kerak menimcha, ruscha yozilgan, tushunmayman rus tilini, shuning uchun ma'lumotni ham to'liq berolmayapman. Hop, 1,60, 1,80 traktor ot kuchi, kilosi 1 tonnayu 250, 1,60, 1,70 olarkan eniga. Aziz do'stlar, 450, to'rt korpuslik, 50 santimetr oladigani, 100 nimasi ekan, ot kuchi 150dan 210 ot kuchigacha, 1 tonna 480 kilo ekan. Eniga 140, 2 metr, 1 metr 40, 2 metr olar ekan eniga. Hop. Mana bular 527 degani endi besh korpuslik, to'rt korpus emas, besh korpusli, 27 santimetr olar ekan. Mana bu. To'rt korpusli 27 olsa, bu shuni necha bitta 4+1 ekanda endi bu. To'rt korpusli 4+1 ekan. Bunimiz 67 santimetr deyapti. 120, 140 ot kuchi oladi, 860 kilo deyapti, переплужник lari bilan birga. Bunaqa переплужник kichkina omochlari bilan birga. Kichkina omochini olmasangiz 100 kilo, salkam 100 kilo ozayadi. Eniga 1,60, 1,70 santimetr olar ekan.